Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allah Teala'nın fazlu inayeti bilen, merhameti bilen Ramazan-ı rüzelerini yine bir gününü elhamdülillah itmamiga yetkazib Taravih namozini o'qimoqlik uchun hammamiz saf tortib turibmiz. Alloh taolo iloha bosib kelgan qadamlarimizga ajr bersin. Ibodatlarimizni husnul qabul aylasin. Qora akamiz bugungi fazilatli kechada muborak An'om surasining davomini va A'rof surasidan 130 oyat inshaalloh tilovat qiladilar. A'rof degani o'zi oraliq bir joy degani. Jannat va do'zax o'rtasidagi devor deyiladi. Savoblari bilan gunohlari barobar kelgan odamlarni Alloh taolo jannat va do'zax o'rtasidagi devorga qo'yadi. Undan keyin o'zi zoti ilohisi qanday xohlasa o'shanday muomalada bo'ladi. Shundan xulosa chiqarib, har birimiz to'g'ri yondashmog'imiz, har bir holatda nomay amolimizni savoblar tarafini bosishlikka harakat qilmog'imiz darkor. Alloh taolo Qur'oni Karimda innal hasanat yuzhibna sayyi'at dedi. Yaxshiliklar, savob ishlar gunohlarni ketkazadi dedi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam fa'tbi is-sayyi'atal hasanata tamhuha dedilar. Yomonlik sendan sodir bo'ldimi? Undan keyin darrov yaxshilik qilgin. Qilgan yaxshiliging yomonliklarni ketkazadi dedi. Hazrati Payg'ambar alayhissalomni bu o'g'itlari. Fa'at bi'is-sayyi'atal hasanata tamhuha. Yomonlik sendan sodir bo'ldi. Yo o'zing ixtiyori qilib qo'yding, yo o'zing xohlamagan holatda bo'lib qoldi. Shayton vasvasa qilib qoldi. Banda albatta bir gunoh qilib qo'ysa, albatta pushaymon yeydi. Albatta nadomat chekadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki, mu'min yomonlikka bardavom bo'lmaydi. Pushaymon bo'lib qolgandan keyin, undan keyin savob ishlarini qilgin. Undan keyin to'atlarni qilgin, ibodatlarni qilgin, yomonliklaringni ketkazadi. Ulug'larimizdagi, shariatimizdagi bir qoidani hargiz esimizdan chiqarmasligimiz kerak. La sagirata ma'al isror va la kabirata ma'al istig'for. La sagirata ma'al isror. Gunohi sagira, kichkina gunoh qilaverilsa kichkinaligicha qolmaydi. Bitta kichkina gunoh, bitta kichkina gunoh, bitta kichkina gunoh uchchalasi katta gunoh bo'ladi. La sagirata ma'al isror. Gunoh qilaverishlik bilan kichkina gunoh kichkinaligicha qolmaydi. Va la kabirata ma'al istig'for. Istig'for aytish bilan katta gunoh kattaligicha ham qolmaydi. Katta gunoh qilgan odam ham istig'for aytaversa, istig'for aytaversa, Xudoga tavba qilaversa, Alloh taologa qaytaversa, Alloh subhanahu va taolo uning gunohlarini kechiradi. Parvardigor olam uni savoblarga o'giradi. Shariatimizda, Islom shariatida ulug' bir qoida bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda Parvardigor olam roza farz qilingan oyatlarini 3-chisida, birinchisi rozani farz bo'lgani, ikkinchisi Qur'oni Karimning fazli, 3-chi oyatda esa fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qorib ujibu da'vata da'i iza da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ey Muhammad alayhissalom, bandalarim men to'g'rimda so'rashsa, nima deb so'rashsa? Sahobai kiromlar kelib Payg'ambar alayhissalomdan so'radilar. Robbuna ba'idun fanunadi am qoribun fanunaji. Robbimiz bizdan uzoqmi, masofamiz uzoqmi? Chaqiraylik. Ya'ni duoni baland ovozda qilaylik. Yoki Robbimiz bizga yaqinmiki, pichirlab qilaylik. Duo qilaylik. Alloh taolo aytdiki, ey Muhammad alayhissalom, ularga xushxabar bering, bashorat bering. Fa iza sa'alaka ibadi anni
bandalarim men to'g'rimda so'rashsa, fa'inni qorib, men ularga juda yaqinman. Boshqa bir oyatda men ularga jon tomiridan ham yaqinman. Nahnu aqrabu ilayh min hablil varid. Men bandalarimga jon tomiridan ham yaqinman. Falyastajibuli. Menga qaytinglar. Meni yo'limdan yuringlar. Falyu'minu bi. Menga ishoninglar, dedi Alloh. Ishoninglar menga. Sizlarga nima tavsiya bergan bo'lsam, haqni berganman. Sizlarni dunyo va oxirat saodatmandliklaringizni kafolat kitobini berganman. Falyu'minu bi. Ishoninglar. Bu kalomim haq, bu dinim haq, bu payg'ambarim haq. Falyu'minu bi. La'allahum yarshudun. Albatta ular najot topadilar, rushd hidoyat topadilar deb Alloh marhamat qiladi. Biz har birimiz Alloh taologa tavba qilsak, astag'firulloh desak, Alloh taologa hamd aytsak, alhamdulillah desak, Alloh taologa tavba qilsak, atubu ilayk desak, senga tavba qildim desak, to'g'ri Alloh taolo bizlarni tavbalarimizni, duolarimizni, munojotlarimizni Alloh qabul qiladi. Alloh taolo shunchalik bizlarga mehribon, rahmon, rahimki hadisi qudusida marhamat qiladi. Inni absutu yadahu bil-layl liyatuba musi'un nahar va absutu yadi bin-nahar liyatuba musi'ul layl. Bandalarga Alloh nima dedi? Ey bandalarim, Alloh taolo o'zining azamati ulug'vorligi bilan tunda marhamatini, rahmat qo'lini yoyadi. Nima uchun? Kunduzi gunoh qilganlarni tavbalarini qabul qilishlik uchun. Kunduzi esa marhamat qo'lini yozadi. Tunda qilgan gunohlarning tavbalari uchun. Demak, Alloh taolo bundan ko'rinadiki, hamisha bizning tavbamizni qabul qilishlikka haris zot. Alloh taolo bizning tavbamizni qabul qilishni xohlaydigan zot. Alloh tavvob. Mana shuning uchun arofga tushib qolmasligimiz, nomay amolimiz o'ngdan berilishligi, savoblar tarozimiz og'ir bo'lishligi uchun faqat savob ishlarini, toat ishlarini, har qadamda yaxshilik ishlarini qilmog'imiz darkor. Mabodo nafsimiz yomonligi, shaytonning vasvasasi bilan yomonlik sodir bo'lsa, undan keyin bir necha yaxshiliklarni amalga oshirmog'imiz darkor. Robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasanatan va qina azaban nar bi rahmatika ya rab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Was salatu was salamu ala khayri khalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar kim? As-salatu miftahul janna. Namoz jannatning kaliti. At-tuhuru miftahus salat. Namozning kaliti esa tahorat deb aytadilar. Demak, namoz jannatning kaliti ekan. Namozlarni vaqtida o'qishlik, Alloh taolo aytgandek ado qilishlik jannatga kirishimizga sabab bo'lguvchi eng kuchli omillardan biri ekan. Namozga bizlarni tayyorlovchi, namozimizni yo'lini ochib berguvchi bu tahorat ekan. Alloh taolo Moida surasida Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum va aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum va arjulakum ila al-ka'bayn deb marhamat qiladi. Ey iymon keltirganlar, namoz o'qimoqchi bo'lsangizlar, qo'llaringizni tirsaklari bilan yuvinglar. Yuzlaringizni yuvinglar, oyoqlaringizni yuvinglar, boshlaringizga mash tortinglar deb Alloh taolo marhamat qiladi. Bu oyati karimada Alloh taolo tahoratni farzlarini bizlarga tushuntiradi. Qo'lni yuvish tirsaklari bilan, yuzni yuvish, oyoqlarni yuvish, boshga mash tortish tahoratning farzi ekanligini Alloh taolo bizlarga uqtiradi. Hazrati Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qanday tahorat qilganlar, qanday poklanganlar, sahoba-i kiromlar bularni zikrlarini bizlarga rivoyat qilgan.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qanday tahorat qilgan bo'lsalar, bizler ham xuddi shunday alhamdulillah tahorat qilamiz. Hozir biz siz qanday tahorat qiladigan bo'lsak, Peygamberimiz aleyhi salom mana shunday tahorat qilishlarini bizlarni tahoratimiz Peygamber aleyhi salomdan meros ekanligini, tahorat Hazreti Peygamber aleyhi salatu ve salomdan ummatga meros qolganini 70 ta sahobiy rivoyat qilgan. 70 ta sahobiy. 70 ta sahobiyning rivoyati bo'yicha Hazreti Peygamberimizning tahoratlari quyidagicha bo'lgan. Sahobiylar ba'zilari Peygamber aleyhisselamni uylaridan rivoyat qilingan, Oisha onamiz, Ummu Salama onamiz qanday uyda Peygamber aleyhisselam tahorat olganlarini, ba'zilari esa Peygamber aleyhisselamni boshqa joylarda qanday tahorat qilganlarini zikr qilganlar. Peygamber aleyhisselam tahorat qilishda avval 3 marta qo'llarini yuvardilar. 3 marta qo'llarini rusg'ay, ya'ni bilaklari bilan qo'shib yuvardilar. Undan keyin o'ng qo'llariga suv olib, og'izlarini chayar edilar. Ba'zi rivoyatda g'arg'ara qilar edilar. Modomiki ro'zador bo'lmasa. Ro'zador odam og'zini chayaydi, lekin g'arg'ara qilmaydi. Keyingisi Payg'ambar alayhisalom o'ng qo'llari bilan suv olardilar, burunlariga tortardilar, chap qo'llari bilan burunlarini qoqardilar. Odob bilan, axloq bilan. Payg'ambar alayhisalom nihoyatda pokiza odam edilar. Nihoyatda boshqalarning nafsiy dunyolarini hurmat qiladigan odam edilar. Hazreti Payg'ambar alayhisalomning zamonlarida masjidlar nima edi? Tuproq edi. Hozirgidek gilam, bunaqa narsa to'shalmaganda tuproq edi. Ba'zi odamlar tupurardi masjidda. Nima uchun tuproqda? Payg'ambar alayhisalom aytadilar: "Al-busaqu fil masjidi xati'a." Masjidda tupurish bu xato, gunoh. Bu gunohni ketkazadigan narsa uni nima qilib qo'ysa, uni yo'qotib qo'ysa. Payg'ambar alayhisalom bir kun masjidga kirdilar, bir masjidga. Qarasalar qibla devoriga tupugining qurigan izi turibdi. Hazrati Rasululloh o'sha masjidni imomiga tanbih berdilar va uni sen imomlikka o'tma dedilar. Nima uchun? Jamoatni nafsiy dunyosini muroat qilmaganligi uchun. Buni nima uchun aytyapmiz? Ba'zida tahorat xonalarga kiramiz. Ba'zilarini tahorat olganlarini ko'ramiz. Shunday burunlarini nima qiladilar? Qotiqadilarki, go'yoki bir boshi o'zilgan qo'yga o'xshaydi. Shunaqa bir qoqadilarki, oldindagi odamlarni, yondagi odamlarni muroatini qilmaydilar, yondagi odamlarni nafsiy dunyolarga e'tibor bermaydilar. Payg'ambar alayhisalotu vasallamdan rivoyat qilgan biror bir sahobiy Hazreti Rasululloh burunlarini qoqayotganlarida ovozi eshitilgandi yoki og'izlarini yuvganlarida bunaqa ovoz eshitilardi deb degan rivoyat yo'q. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam o'ng qo'llari bilan suvni olardilar, burunlariga tortardilar, chap qo'llari bilan qoqardilar. Agar ro'zador bo'lsalar, yengilroq tortardilar, agar ro'zador bo'lmasalar, burunlarini achigudek darajada chuqurroq tortar edilar. Undan keyin o'ng qo'llariga suv olardilar, yuzlarini yuvardilar. Yuzlarini yuvardilar. Yuzning chegarasi soch ungan joydan to iyakning tagigacha. Iyakning tagi ham yuzdan hisoblanadi. Quloqning bu yumshog'idan bu yumshog'igacha. Demak, bu yuz sanaladi. Payg'ambar alayhisalom undan keyin o'ng qo'llariga suv olardilar, nima qilardilar? Tirsaklari bilan qo'shib yuvardilar. Ilal marofiq ila bu yerga ma'a ma'nosida, ya'ni tirsaklari bilan qo'shib yuvardilar. Hazrat Rasululloh avval o'ng qo'llarini, keyin chap qo'llarini yuvardilar. Kanan nabiyyu sallallohu alayhi va sallam yuhibbu tayammuna fil umuri kulliha hatta fi tana'ulihi va tarajjulihi. Payg'ambar alayhissalom har bir ishda o'ng tarafdan boshlashni yaxshi ko'rardilar. Hatto oyoq kiyimini kiyishu sochni tarashgacha. Oyoq kiyimini kiyishdan avval o'ngini kiyardilar. Sochlarini tarasalar ham avval o'ng tarafdan boshlar edilar. Demak, avval o'ng qo'llarini, keyin chap qo'llarini tirsaklari bilan qo'shib yuvar edilar. Undan keyin ikki qo'llarini hullab boshlariga mas tortganda ikki qo'llarini
avval peshonalardan qo'yib boshning oxirigacha itardilar. Undan keyin ikki yoni bilan peshonalarga qaytib kaftlarini olib kelardilar va bosh barmoqlar bilan quloqlarini ichini, katta barmoqlari bilan esa quloqlarini orqa tarafini nima qilardilar? Mas tortardilar. Ba'zi rivoyatlarda qo'llarining orqasi bilan bo'yinlariga mas tortardilar. Demak, avval oldindan orqaga boradi, undan keyin orqadan peshonaga jamlanib, ko'rsatkich barmoq bilan quloqning ichini, bosh barmoq bilan quloqning orqasini payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam mas tortardilar va qo'llarining orqasi bilan bo'yinlariga mas tortar edilar. Undan keyin o'ng oyoqlarini to'pig'i bilan qo'shib yubordilar, ya'ni kichkina to'pig'i bilan va chap oyoqlarini ham shunday qilar edilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning tahoratlari shunday edi. Payg'ambar alayhissalom tahorat qilganga yuqori baho berdilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilar: "Sizlarni ro'zi qiyomat Havzu Kavsar oldida taniyman, mening ummatim ekanligingizni va oralaringizdan saylab olaman. Sen kel, sen kel, sen kel deyman, Havzu Kavsardan ularni serob qilaman." Shunda Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytdilar: "Ya Rasululloh, ro'zi qiyomat, qiyomat kuni hamma chanqaydi. Ahvoli tang bo'ladi. Qiyomat kuni dahshat bo'ladi. Yawma tad'u kullu murdi'atin amma ardat va tad'u kullu zati hamlin hamlaha va tara an-nasa sukara va ma hum bisukara walakinna 'azaballohi shadid." Ro'zi qiyomat, qiyomat kuni tazhalu kullu murdi'atin amma ardat. Har bir emizikli emiziyatgan bolasini tashlab qochadi. Homilador u kunning qo'rqinchidan homilasini tashlab yuboradi. Odamlar gandiraklab muvozanatlarini yo'qotib qo'yadilar. Mast deb o'ylaysan ularni? Ular mast emas. Ro'zi qiyomatning dahshati qattiq. Har bir emizikli emiziyatgan bolasini tashlab qochar ekan. Alloh panoh bersin. Yer qimirlashdagi suratlarni ko'rganmiz. Va hokazo to'fon kelayotganda suratlarni ko'rganmiz. Ona bolasini quchoqlab o'lganini ko'rganmiz. Yer qimirlayapti. Ona bolasini ustiga o'zini tashlagan. To'fon kelayapti. Ona bolasini quchoqlab olgan. Demak, bu dunyoning dahshati qiyomatni dahshati oldida hech narsa bo'lmas ekanda. Ya'ni ona bolasini tashlab qochar ekan. Ya'ni aql qolmas ekan odamga. Bolasini hatto tashlab qochar ekan. Bu bizni aqli tasavvurimizdan tashqari. Abu Hurayra aytadilar: "Ya Rasululloh, shu ahvol bo'lsa, odamlar hammalari yopirilib havzga kelsalar, millionlagan odamlar bo'lsa, million odam bo'lsa, ularni oralaridan siz bizni qanday ajratib olasiz?" Payg'ambar alayhissalom aytadilar: "Innakum ta'tuna yawmal qiyamati g'urran muhajjalin." Ro'zi qiyomat mening ummatim boshqa ummatlar ichidan peshonasi yarqiragan qashqa otdek yugurib keladi. Qashqa ot otlar ichida qanday ajralib turadi? Mening ummatim ummatlar ichida shunday peshonasi yarqiragan holatda ko'rinib turadi. Uni men ajratib olaman. Payg'ambar alayhissalom aytdilar: "Bu peshonaning yarqirashi odamizotni, islom ummatini boshqa ummatlardan ajratadigan narsa min asaril wudu, tahoratning sharofatidan" dedilar. Tahoratning sharofatidan peshonalar yarqiraydi. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? "Man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al." Qaysi biringiz peshonasidagi qashqani, peshonasidagi yorlikni kengaytirmoqchi bo'lsa, shunday qila qolsin deb payg'ambar alayhissalom marhamat qiladilar. Shuning uchun ba'zi sahobiylar tahoratda tirsakka qo'shib yana ozgina yuqorisini, oyoqqa esa to'piqdan yana ozgina yuqorisini qo'shardilar.
Nima uchun mukammal bo'lsin? Ro'zi qiyomat peshonaning yarqiragan joyi ko'proq bo'lsin degan niyatda. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar: "Agar odamiy zot tahorat qilayotgan paytda qo'lini yuvsa, qo'li bilan qilgan gunohlari to'kiladi. Agar yuzini yuvsa, yuzi bilan qilgan gunohlari to'kiladi. Yuzini yuvganda ko'zi bilan qilgan gunohlari to'kiladi. Og'zini yuvganda og'zi bilan, burnini yuvganda burni bilan, oyog'ini yuvganda oyog'i bilan qilgan gunohlari to'kiladi." Tahoratdan mukammal pokiza bo'lib chiqadi. Savol bo'lishi mumkin: "Ya, bitta gunoh qilamizu, orqasidan bitta tahorat qilib ketaverar ekanmizda." Yo'q. Tahoratni hamma qilmaydi. Tahorat qilish hammaga ham muyassar bo'lavermaydi. Bir to'y qilsak, 1000 ta odamga joy qilamiz. O'sha joy ham 3 marta to'ladi. Ammo taroveh namoziga kelsa 500 ta odam keladi. To'ylarimizga 2 marta, 3 marta joylar to'ladi, yana hamma kelmaydi va hokazo. Ammo masjidlarga shu qadar odam keladi. Jamoat namozlarini endi qo'yavering. Demak, tahorat qilishni Alloh hammaga ham nasib qilavermaskan. Tahoratni hamma ham qilavermaskan. Gunoh qildi, tahorat qiladi. Gunoh qildi, tahorat unaqa emas. Alloh taolo bandani mukammal poklasa, qayta gunoh qilishga unga yo'l bermaydi. Allohning marhamati shunday bo'ladi. Odam tahorat qildi, mukammal. Birimiz tahorat qildik, mukammal. Og'zimizni yuvayotganda Parvardigor, og'zim bilan qilgan gunohlarni kechirgin. Burunni yuvganda shunday, qo'lni yuvganda shunday, barcha a'zolarni yuvganda shunday. Tahoratdan keyin go'yoki pok bo'ldik, onadan tug'ilgandek bo'ldik. Kalimani keltiramiz: "Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Allohumma ij'alni minat tawwabin va ij'alni minal mutatahhirin." Parvardigor, meni tavbaga va mukammal poklikka erishtirgin deb duo qilamiz. Undan keyin bu toza sahifamizni bulg'aymizmi? Undan keyin bu pokiza jasadimizni bulg'aymizmi? Yo'q. Agar ibodat mukammal bo'lsa, undan keyingi ibodatni chaqiradi. Agar ibodat nuqsonli bo'lsa, undan keyin gunohni chaqiradi deb aytadilar. Payg'ambar alayhisalotu vasallam mana shunday tahorat qildilar. Tahoratdan oldin istinjo qilinadi. Bizda istinjo deyiladi, mustahab deyiladi va hokazo. Ya'ni odam mustahab qilib hojatxonaga kirib istinjo qiladi, mustahab qiladi. Ana endi bu yerda ba'zi nozik masalalar bor. Birinchisi, inson kirib hojatini ravo qildimi, avvalo o'sha suvni to'kib yuborish kerak. Chunki u istinjoga xalaqit beradi. Istinjo suvi najosat suviga aralashib sachrashi mumkin bo'ladi. Demak, inson pokizalandimi? Inson hojatini ravo qildimi? Suvni ketkazsin. Undan keyin yaxshilab artinsin. Undan keyin qaysi tarafdan bo'shalgan bo'lsa, yo oldin yo orqa, o'sha a'zonigina yuvadi. Agar kichkina tahoratni sindirgan bo'lsa, peshob qilgan bo'lsa, faqat peshob ketgan a'zoni o'zini yuvadi xolos. Agar katta hojatga o'tirgan bo'lsa, demak, katta hojatni a'zosini yuvadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga xirqa bor edi. Xirqa degani latta. Hazrat Rasululloh tahoratdan keyin artinardilar. Shuning uchun mana shu narsalarga diqqatli, e'tiborli bo'lmog'imiz darkor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ba'zida kesak bilan artinardilar, yuvardilar mustahabda. Agar deydilar, najosat o'sha chiqadigan joydan yoyilmagan bo'lsa, hozirgi qog'ozlar bilan, latta bilan, kesak bilan artishning o'zi kifoya qiladi. Chunki najosat tarqalgani yo'q. Agar tarqalgan bo'lsa, avval latta bilan, qog'oz bilan yuvib, keyin yuvsa yaxshi bo'ladi. Ammo Alloh taolo bizlarni osonlikka chorlaydi. Ba'zi odamlar aytadilar: "Kim
taharat kıldım, kasal buldum, taharat kıldım, şamolladım dediler. Nima uchun? Bilimsizlikten, bilmezlikten, mustahabni kimden kelib bir suradayız? Qachon yuvay, qachon quritay? Mana shu narsalarni kelib ilm ahlidan so'rash kerak. Alloh taolo bizlarni qiyinchilikka buyurmaydi, faqat oson yengillikka buyuradi. Tahorat qalbni tozalaydi, badanni pok qiladi, a'zolarni tohir qiladi va inshaalloh gunohlarni mag'firatiga sabab bo'ladi. Tahoratni o'zimiz mukammal o'rganmog'imiz kerak. Undan keyin aytganimizdek, odamlarni poklikka o'rgatish kerak. Bizning xalqimiz pokiza xalq bo'lgan. Azaldan tahorat nima, tayammum nima, azaldan poklanishni bilgan. Bizning xalqimiz azaldan poklik me'yorlariga qattiq rioya qilgan qavmlardan bo'lgan. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan kelgan bir hadisda ma zuyya amalun vudi'a fi hammam. Bu kelgan bir rivoyatda tahoratxona uchun sarflangan mol hargiz zoyi bo'lmaydi. Bir rivoyatda tahoratxona uchun sarflangan molning hisob kitobi bo'lmaydi dedilar. Uylarimizda ba'zida namoz o'qimaymiz. Sharoit yo'q. Xususan qishloq xonadonlarida tahoratga imkoniyat yo'q. Katta xonalarni solamiz, 10 metr, 12 metr. Yilga yo bir kiramiz yo kirmaymiz. Hovlilarni solamiz, bu yog'i 60 metr, qaytganda ham 60 metr. O'sha 100-chi metrda tahoratxona, hojatxona. U yoqqa qachon boriladi, qachon kelinadi? Alhamdulillah, Alloh taolo mustaqillikdan keyin juda ko'p imkoniyatlarni Alloh bizga berdi. Xuddi shuningdek, istadigan istikchilar, sovutkichlar va hokazo. Mana shuning uchun tahoratga sharoitni qulay qilishimiz kerak. Ota-onalarimizga qulay tahoratga sharoit qilib berishimiz kerak. Eng birinchisi tahoratxonani qulay qilishimiz kerak. Tahoratxona qulay bo'ldimi, odam namoz o'qiydi. Tahoratxona noqulay bo'ldimi, shayton vasvasa qiladi. Sovuq, shamollaysan va hokazo namoz o'qimaydi. Qancha yigitlarni bilamiz? Ota-onalari namoz o'qimasdilar. Aytdik, tahoratxonaga sharoitlarini qilib qo'ying. Ular namoz o'qishmaydi deyshadi. Siz tahoratxonani qulay qilib qo'ying. Namoz o'qimasalar ham mayli. Tahoratxonani qulay qilib qo'yadilar. 6 oydan keyin borasiga ota-onasi namozxon bo'libdi. 6 oydan namozxon bo'libdi. Nima uchun? Sharoit bo'lgandan keyin Parvardigor hammamizga osonlik, o'nglik, xayr va baraka bersin. Allohumma ja'alna minat tawwabin va ja'alna minal mutatahhirin va ja'alna min ibadikas solihin bi rahmatika ya arhamar rahimin.